mülahaza üçün hikayet. Bir adam duası müstecab, uluğ bir zatning huzuriga borim. Hazret, dua qiling. Men yaxshi yashamoqchiman. To'q xotirjam hayot kechirmoqchiman, debdi. Hazrat, mayli, duo qilaman. Lekin kimga o'xshab yashamoqchisan? Odamlar orasidan o'zing havas qilgan biror odam bormi? Borib bir qidirib kelchi. Keyin men o'sha odamga o'xshab yashashingni so'ram, yaratgandan duo qilib beraman, debdi. Haligi odam shahar aylanibdi. Qarsa bir odam nihoyatda yaxshi yashayapti. Oldida o'g'illari xizmatga bel bog'lagan, yegani oldida, yemagani ortida. U shu odamga havas qilib, hazratga borib, falonchini bilasizmi, taqsir? Falon ko'cha, falon mahallada yashaydi. O'sha odamga havas qildim. Shunga o'xshab yashayim kelyapti. Duo qiling, debdi. Hazrat shunday debdilar. Mayli, duo qilaman. Lekin sen shoshmagin, bolam. Borib, u odam bilan bir gaplashib ko'rgin. U odamni biron muammosi, bir dardi bo'lmasin tag'in. Duo qilsam, undagi ne'mat bilan qo'shilib, dard ham senga o'tib qolmasin. Keyin qiynalib yurma. Bu odam yana borib, o'sha boy bilan gaplashibdi. Men hazratning huzurlariga borib, sizga havas qilganimni, sizga o'xshab yashashimni so'rab, duo qilishlarini so'rasam, sizga yubordilar. Sizda hech bir dard, muammo yo'qdir har holda, debdi. U gapini tugatar-tugatmas, haligi boy o'ziga to'q, hayotdan xursand, mamnun bo'lib yashayotgandek ko'ringan odam yig'lab yuboribdi. Bu dunyoda mendan baxtsiz odam bo'lmasa kerak. Kelib, mendan so'rab to'g'ri qilibsiz, deb o'zining tarixini aytib beribdi. Oila qurdim, uylandim. Er-xotin bir-birimizni juda yaxshi ko'rar edik. Ammo ko'p yillar oldin ayolim og'ir dardga chalindi. O'lim to'shagiga mixlandi. O'lishi aniq bo'lib qolgach, oramizdagi tillarda doston bo'lgudek muhabbat tufayli ayolimning rashki qo'zib, men o'lsam boshqasiga uylanib olasiz, deb tinma yig'layverdi. O'zi o'lim azobida qiynalib yotibdi. Yana rashki ham qiynayapti, deb rahmim kelib, xotirjam bo'l. Men sendan boshqa ayolga qaramayman. Butun umr senga sadoqat bilan yashab o'taman, deyverdim. Ammo u bu gapimga ko'nmadi. Men ham uni nihoyatda yaxshi ko'rar edim. Muhabbatdan ko'zim ko'r bo'lib, so'zimni isbotlash uchun oshxonaga kirib, pichoqni olib, o'zimni o'zim bichib tashladim. Shundan keyin ayolim xotirjam bo'ldi. Xursand bo'ldi. Endi ko'nglim joyiga tushdi, dedi. Men ham xursand bo'lib, endi tinchgina oyog'ini uzatib, dunyodan o'tadigan bo'ldi deb tursam, Alloh shifo berib, xotinim o'ziga kelib, sog'ayib ketdi. Og'ir kasaldan tuzalib, naq o'limning yoqasidan qaytib keldi. Ammo bu quvonchimiz uzoqqa cho'zilmadi. Unga ko'rsatgan vafodorligim hurmati, ayolim men bilan 1-2 yil sabr qilib yashadi. Ammo keyin toqat qila olmadi. Mana bu menga xizmat qilib yurgan o'g'illar mening farzandlarim emas. Men ana shunday azob to'la hayotda yashayapman. Sen ko'rgan narsa mening tashqi ko'rinishim, ammo ichimdagi dardim dunyoga sig'maydi. Sahifa ijodkorlari: Bekzod G'ofurov, Ziyoviddin Hakimov. Aslan, hikoyamizni do'stlaringizga ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikr-mulohazalaringizni, tavsiya va maslahatlaringizni qoldiring. Rahmat.